Özgüçe hem şunçilik yeyişlik bolgan tamaqdan birini qilib keldim. Qarаңa, vekşi yo'xshaytgajimo, sizni bir qilib yana kelamiz birga qilamiz. 200 gram sutga azroq sarmayni eritib qo'yib olgandan keyin, azroq shakar, azroq tuz silib, yana azroq xamir turish savolsiz, ondan bir ta tuxumning eqini silib, shakarni eritib bo'lgandan keyin 400 gram unda qo'lingiz bilan tutamsiz, ish qilib qanday qilsangiz xamirni o'zlik qilib yo'g'irib olsangiz ham bo'ldi. Xamir ishlagan vaqtimda Ravrus ishlab yo'g'irangdimi? Tamaqingiz texidimi bekerek o'xshaydi debchi. Xamirni yo'g'irib bo'lib ko'p turmaysiz, faqat tindirib olsangiz ham bo'ldimi? Endi qiymasini tayyor qilayli. Pishirib tayyor qilgan yangyonni ezib olgandan keyin azroq mayda qo'rg'an piyozni yangyonni ustiga qo'yib, buning har xil qiymalik taomlarning tetqusidan qo'yib olsangiz bo'ldi. Men oqmush, qarmush, zira, kavov, jillardan ham soldim. O'zingizning yoqtirishiga asosan solsangiz bo'ldimi? Yana azroq tuzmi savatdim ras. Yana azroq shangsay yoki shavsongdan savatsangiz ham bo'ldi. Bizni qo'rg'an vaqtimda piyoz qo'rg'an meyangizni qiymaning ichiga to'kmasangiz bo'ldi. Shunga bak azroqli mayda qo'rishingizni tavsiya qilman. Qiymani tayyor qilib xamirni yeyib olsangiz bo'ldi. Xamirni yeygan vaqtimda qalin nefizligini go'shtning bilan o'xshash qilib yeyib olsizmi? Ondan buni mushta yeyib bo'lgandan keyin muvofiq orliq qoldirib o'zingiz pazlab endi mushta tayyor qilgan qiymangizni qatta sevib olsiz. Sevib bo'lgandan keyin xamirni mushta ustiga yeb lam xamirning ustini birer qur besib orliqlarini muqimlashtirib atgandan keyin har bir bo'la qiymani solgan orliqni o'zingiz mushta bilasiz-ku, ham shu yerdan mushta kesib tayyor qilsangiz bo'ldi. Ko'rib mush yerga chiqibsiz, meni qo'shib olib bir dona zuyrakni besib qo'yish arziydigandimi? Pishirishdan burun amal bor, menga o'xshash hammasini mushta kesib tayyor qilib bo'lgandan keyin qozonga may qo'yib, may qizganda pishirib olsangiz ham bo'ldi. Buni qilish intayin bek oson ham bek yeyishlik chiqib ekan. Uning ustiga kichik bola yang yo'g'imroq bo'lgandan keyin valla shunchalik yoqtirib yeytgajmi, sizni bir qilib bering, mening bolalarimga apa kunda mushta qilib bering deb ketdi zodi. Keling birga yeymiz. Vekshi o'xshab turjmi?